Hammaga salom. O'zbekiston terma jamoasida karyerani boshlaymiz. Demak, ko'rib turganingizdek, jahon chempionati o'ynaymiz bugun. E guruhida Xorvatiya, Belgiya, O'zbekiston, Gollandiya joy olgan. Mana qolgan guruhlarni ham ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Hamma top terma jamoalari ishtirokida. Hozir boshlaymiz. Birinchi tur va birinchi o'yinimiz Gollandiyaga qarshi. O'zbekiston, Gollandiya. Jahon chempionati. Birinchi tur o'yini boshladik. Hozir O'zbekiston terma jamoasini tarkibini o'zgartirib olish kerak. Ko'rib turibsiz. Mana shu tarkibda o'ynaymiz. Boshladik. O'zbekiston Gollandiya Jahon chempionati birinchi tur. Guruhda 3 tur bor, keyin play-offga chiqamiz. Boshladik. Demak, S21'de oynamamız. Profesyonel rejimde. Start verdik. O'zbekiston boshlab berdi. Yaxshi. Hozir zarba berish imkoni bor. Yaxshi. Deron Frenkie. Hozir qarshi hujum. Va sal qolganda oz gol kirarkan. Sal qoldi o'zi ham. Yaxshi. Oldirdik yana. Hujum bo'lishi mumkin. To'p bizda. O'runov, Masharipov. Sergeyev. Va yakka-yakka holat. Gol! Jahon chempionatida. Oldinga chiqib oldik. Yaxshi. Oldirdik. Depay oldinga bormoqda. Hozir jarima maydoniga oshiriladi. Va afsuski ost hisob tenglashyapti. 1-1. Gakpo gol urmoqda. Yaxshi. Kuber. Yana oldindamiz. Iskandarov. Jamshid Iskandarov gol urdi. Kuber. O'zbekiston oldinda. Depay, Berguez. Oz oldirdi. Va birinchi taym ham tugamoqda. Va tanaffus. Baron Kuber. O'zbekiston yutadi. Jahon chempionati. Hozir to'p bizda. Oldirdik. Depay. Qaytardi. Uchak topa. Shukurov. Yetkazib beradi. Hozir to'p bilan Memphis Depay.
Gakpo. Alijonov. Va. Yaxshi, Urunov. Sayfiyev. Oldirdi, Frenki. Bilan hozir Depay De Jong aytardik. Yaxshi, Skandarov. Yana oldirdi. Bergos. Xavfli vaziyat. Va juda yomon, juda yomon. Durang. Yaxshi. Hozir xavfli hujum bo'lishi mumkin edi. Yaxshi. Va bo'ldi. 2-2 hisobida tugadi o'yin. Hozir sizlarga turnir jadvalini ko'rsataman. Durang qilib qo'ydik, afsuski. Va o'yinlar birinchi turdan keyin va guruh bosqichida hozir duranglar birinchi o'rinmiz. Xayr, salomat bo'ling.